Do'stlar, Sergeli 5 ta 9 etajli domimizning 8-qavatida 3 xonali yangi remontdan chiqqan fayzli xonadonimiz sotuvga qo'yilmoqda. Domimizning yonida metro 3-metro bekati joylashgan. Metroga ham hech qancha uzoq emas. Uyimizni ko'rib turganingizdek kiraverish qismi holi katta. Bu yoqda uyimizning bitta xonasi. Do'stlar, hamma xonada o'zining derazasi bor. Uyimizning общий sanuzyeli. Keyingi xonasi ko'rishingiz mumkin. Chiroyli qilib did bilan remont qilingan, zo'r lyustralar qo'yib qo'yilgan. Bu yoqda ham yana bitta xonasi ko'rishingiz mumkin. Uyimizning isitish tizimi sentralniy отопление, bu yoqda bitta konditsioneri ham bor. Bu yoqdan ko'rishingiz mumkin. Uyimizning oshxonasi, balkoni ham juda ham katta, verandasi. Ko'rishingiz mumkin. Tashqaridan ko'rinishi, atmosferasi juda ham chiroyli. Bolalar o'ynash maydonchasi hamda avto turar joylarda muammo yo'q. Metro ham uzoq emas, mana ko'rib turganingizdek, metro shunday yonginasida joylashgan. Uyimizning kvadraturasi 78 kvadrat. Narxiga keladigan bo'lsak, 82 ming deb uy egalari tomonidan aytilyapti. Ozroq kelishadigan joyi bor. Uyimiz yoqqan bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, biz bilan bog'lanishingiz mumkin.